Assalomu alaykum. Kuninglar xayrli bo'lsin. Mening bir yaqin mijozim qo'ng'iroq qilib, iltimos Nodir opa, g'iybat haqida Instagram sahifangizga post joylab qo'ysangiz deb iltimos qildilar. Sababi hozirda juda ko'p insonlar g'iybatchi bo'lib ketayotgani haqida bir kuyunib gapirdilar. Ular aytayotdilarki, men bir insonga juda ham ko'p yordamim teggan, yaxshilik qilganman. Doimo o'zimga yaqin inson deb hisoblaganman. Oxirgi paytlar orqa-varaqdan eshitdim, orqamdan meni g'iybat qilib yurar ekanlar. Bu narsaga oldin ham men duch kelganman, lekin oxirgi paytlar bu narsa meni me'damga tegib, g'iybatni to'xtatishlari uchun sizga murojaat qildim. U inson albatta sizni sahifangizni va sizni joylagan video postlaringizni kuzatib boradilar. Bundan xabarim bor. Va albatta sizni joylagan videongizni ko'rib, inshaalloh o'zlariga kerakli bo'lgan xulosani chiqaradilar deb iltimos qildilar. Ularni iltimoslariga binoan g'iybat haqida video olishga va joylashga ahd qildim. O'zgalarni yutug'ini, baxtini, omadini xushlamaydigan insonlarni bir ovoz bilan g'iybatchi deb atasak bo'ladi. G'iybatchilar nafaqat biror bir insonga sizni g'iybat qilishi shart emas. G'iybatchi inson o'zi bilan o'zi gaplashish orqali ham oddiy kundalik davomida g'iybat qilib o'tib ketaveradi. Masalan, oldidan biror bir yaqinini uchratib qoldi, chiqib qoldi deylik. Albatta, suhbat jarayonida yonidagi insonni yurish-turishi, kiyinib olgan kiyimiga qarab turib, albatta bu inson albatta bitta kamchilikni amallab topib, qidirib, bir o'ziga bir nuqta qilib oladi. U inson bilan suhbat tugagandan keyin oldida biror bir inson bo'lish shart emas. Bu inson kamida o'ziga o'zi ichki ovozi bilan g'iybat qilishi mumkin. Voy, ustiga palon pulli narsa kiyyapti, lekin hech ham yarashmabdi. Voy, qachon men ham shunaqa narsalar kiyar ekanman deb ichki ovozi bilan o'ziga o'zi g'iybat qilib o'tib ketadi. G'iybatchi insonlarni samootsyenkasi juda ham past bo'ladi. O'ziga bo'lgan ishonchi juda ham sust bo'ladi. Ular o'ylaydiki, atrofimdagi insonlar meni tan olmaydi deb hisoblaydi va aynan shuning uchun ham atrofidagilardan e'tibor olish uchun biror bir insonni g'iybat qilib, atrofdagi insonlarni markazida bo'ladi va o'ziga qaratadi. O'zgalarni yerga urish orqali bu inson mazza qilib yashaydi. G'iybatchilarni taomi g'iybatdan iborat desam ham adashmayman. Aynan bu insonlar g'iybat qilish orqali qornini to'yg'izadi, taomlanadi. Birovni yerga urish orqali, g'iybat qilish orqali o'zini samootsyenkasini ko'tarib oladi. U yomon, men yaxshi. U past, men yaxshi. G'iybat qilish ham diniy tomondan, dunyoviy tomondan juda ham past energiya hisoblanadi va qoralanadi. G'iybat insonni juda ham orqaga tortib ketadi va pastga tushirib yuboradi. Natijada insonni albatta obro'sizlantiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir inson kelib gap boshlaganda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga qarab yuzlanib gapirgan ekanlar. Yo'l-yo'lakay kimni g'iybat qilib kelyapsiz deb so'raganlarida, haligi odam hayron bo'lib, "Ya Rasululloh, qayerdan bildingiz?" deb so'raganda, "Sababi og'zingizdan o'limtik badbo'y hid kelayotganidan bildim" deb javob qaytargan ekanlar. Demak, g'iybat qilgan odam o'lik go'shtini yegan bilan bab-baravar bo'lib qolar ekan. O'lik go'shti esa harom hisoblanadi. Harom o'limtik go'shtni yeyish esa insonning tanasiga zarar beradi. U go'sht insonni tanasini albatta kasallaydi.
g'iybat qilgan inson o'zini ruhini kasallaydi. Ya'ni nariga insonni gunohlarini o'ziga oladi. Gunoh esa insonni ruhini va ketidan tanasini kasallaydi. G'iybat qilgan insonni ajdodlaridan o'tib kelayotgan gunohlarini g'iybatchi o'ziga bo'yniga olar ekan, gardaniga olar ekan va u odamning qonini, ruhini, naslini tozalab berar ekan. Agarda sizni orqangizdan kimdir g'iybat qilganini eshitib qoldingizmi? Xursand bo'lsangiz ham bo'ladi. Sababi u inson sizga yaxshilik qilib, sizni gunohlaringizni o'ziga olib, sizni qoningizni, naslingizni va ruhingizni tozalab berayotgan bo'ladi. Endi ahamiyat beramiz. Hech narsadan hech narsa yo'q. Siz o'z-o'zidan gunohlaringizdan forig' bo'lasiz. Bu juda ham yaxshi emasmi? Aynan sizni g'iybat qilgan insonga siz sovg'a, hadya berib, unga minnatdorchilik bildirib qo'yishingiz kerak. Agar haqiqatda siz kuchli inson bo'lsangiz. G'iybatchi albatta kimni g'iybat qilsa, bir kun kelib yo o'zini, yo bola chaqasini yoki yaxshi ko'rgan nabirasini kimdir kelajakda albatta juda ham xunuk holatda g'iybat qiladi. Bunga o'zi sababchi bo'ladi. Kimnidir kamchiligini g'iybat qilsa, o'sha kamchilikni albatta yo o'ziga tortib olar ekan, yoki eng yaxshi ko'rgan farzandi, yo bo'lmasam albatta navarasiga tortib olar ekan. Sizni oldingizda umuman boshqa ko'rinishda, orqangizda esa doimiy g'iybat qiladigan insonni bilib qoldingizmi? Undan uzoqlashing. Suhbatidan uzoqlashing. Sababi sizni g'iybat qildimi? Demak, boshqalarni ham siz bilan suhbatlashganda g'iybat qiladi. O'zingiz bilmagan holda uni g'iybatga sherik bo'lib qolmang. Salom alaykum u yog'iga o'tishni o'zi kifoya. Agar siz uni g'iybatga sherik bo'lib qolsangiz, o'sha g'iybatda ichida siz ham rol o'ynab qo'yasiz. O'zini baxtli qila olmagan g'iybatchilarni hech qachon o'zingizni qiynamang. O'zingizni baxtsiz qilmang. Hayotingizdagi g'iybatchilar sizni orqaga tortishga hech qachon yo'l bermang. Balki ularga qarab siz yanada rivojlanish, yana oldinga ketish, yanada o'sish harakatini qiling. Ularga umuman e'tibor bermang. Ulardan xafa bo'lmang. Nabarot ulardan orqasidan duo qilib, ularga rahmingiz kelsin. Oxiratda ular nima deb javob berar ekan Alloh taoloning oldida? Agar siz kuchli inson bo'lsangiz, g'iybatchini haqqiga duo qiling. Ilohim Alloh taolo g'iybatchilarni ham hidoyat yo'liga solsin. Ularni qalbiga ham mehr, muhabbat ruhlarini eksin deb duo qiling. Albatta g'iybat adabiyotlarda, bir diniy tomondan Qur'oni Karimda, hadislarda juda ham qoralanib yoziladi. Demak, shundoq ekan, hech bir inson bu g'iybat botqog'iga botib, o'zini qonini zararlamasligi, qonini bir kir narsaga burkamasligi va kelajakda avlodini qonini kirlamasligini men hammaga tilab qolaman. Hayotingizda har doim va har qadamda baxt hissini tuyib yashashinglarni Allohdan so'rab qolaman.